İnsan voyaga yetib, ilim o'rganib, kasb-hunar egallashi davrida ustozlarining tajribasidan saboq olishi bebaho boylik hisoblanadi. Qolaversa, ularning hayotiy mulohazalarini tinglab xulosa chiqarishlari yosh avlodning o'z ishiga bo'lgan mas'uliyatini ortishiga turtki bo'ladi. Mana shunday nozik jihatlarni inobatga olib, mutasaddilar tomonidan turli tashkilotlarda xodimlar ishtirokida 3 avlod uchrashuvlari tashkil etilmoqda. Mazkur tadbirning navbatdagisi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti 48-son manzil koloniyasida bo'lib o'tdi. Hozirgi lavhamizda batafsil bu haqda tanishingiz mumkin. Tarix bugun va kelajak aks etgan ushbu tadbirda manzil koloniyasining xodimlari va ularning ota-onalari, faxriy mehmonlar ishtirok etdilar. Shuningdek, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Ohangaron tumani bo'linmasi vakillari qatnashdilar. Uchrashuv avvalida ichki ishlar xodimlarining yutuqlari va ularga bildirilayotgan ishonch haqida so'z bordi. Bundan tashqari 50 ta xodimga imtiyozli uylar ajratilgani, 15 nafariga foizsiz muddatli to'lovga avtomashinalar taqdim qilingani ta'kidlandi. Shuningdek, ushbu maskanda faoliyat yuritib nafaqaga chiqqan faxriylar bugungi yaratilayotgan sharoitlarga to'xtalib o'tdilar. Manzil koloniyasi tarixiga nazar solib o'tgan davr mobaynidagi o'zgarishlar xodimlarning halol mehnat qilishlari uchun zamin yaratishini e'tirof etdilar. Shogirdlarni ko'rdik, o'zimizning tavsiyalarimiz berdik. O'zimizning 98-yilda mana faoliyatimizni boshlaganmiz. Ichki ishlarda u vaqtdagi sharoitlar ancha bir murakkab. Sal o'zgarish qiyinchiliklar bordi. Forma kiygan hech qachon oson ishi bo'lmaydi, hamisha mas'uliyat zimmasida bo'ladi. Shunga qarab hozirgi sharoit yaratilgan sharoitlar hukumatimiz tomonidan yoshlarga juda ichki ishlar xodimlariga alohida e'tibor, hurmat. Mana shu yoshlarimizga maslahatimiz, bugungi ota-onamiz, xalqimiz bularga ishonib turibdi. O'sha kiygan formalari, xizmatlari shular bor bizning tinch uxlab, osoyishta yashashimizga mana shogirdlar xizmat qilyapti, ko'nglimiz to'q. Ularga nasihatimiz doim shu xalqimizning e'tiboridagi yigitlar bo'lib yursin, xizmatda charchamasin, ishlariga omad, xizmatlariga muvaffaqiyat tilaymiz. Mazkur tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad 25-iyuldan 25-avgustga qadar belgilangan intizom oyligida xodimlarning ma'naviy axloqiy madaniyatini oshirish, shu bilan bir qatorda aholi orasidagi ijobiy imijini yaxshilashdan iboratdir. Hozirgi yangi O'zbekiston taraqqiyotidagi shart-sharoitlar, hozirgi bizning ichki ishlar idoralariga qo'yib bildirilgan ishonchlar, mas'uliyatlardan kelib chiqib, ular o'zlari ichki ishlar idora xodimlariga hayot davomidagi, o'sha xizmat davomidagi o'g'itlaridan nasihatlar berdi. Biz o'zimizga shu ustozlar o'g'itlaridan yanada mustahkam xulosalar chiqarib, kelgusidagi xizmatlarimizda ularni o'g'itlaridan foydalanamiz. Biz ham ularga o'xshab nafaqa yoshlariga yetishni, nafaqa ta'tillarida o'zimizni oila davramizda dam olishlari yaxshi niyatlar qildik. Ularga o'xshab biz ham 3 avlod uchrashuvlariga chaqirilishi o'zimizga bir faxr bilan o'zimizga his qildikdi. 3 avlod uchrashiga kelgan ustozlar bilan men 2007-yillardan beri ishlashganman. 2012-yillarda ular nafaqaga ketganlar. Xuddi o'zimizni oila a'zomizni, yaqin insonlarimizni ko'rganday shaxsan o'zim xursand bo'ldim. Yig'ilish so'ngida muassasa rahbari so'zga chiqib, vijdonan mehnat qilayotgan namunali xodimlarni oila a'zolariga minnatdorlik bildirdi. Shuningdek, qat'iy intizom, tinimsiz mehnat albatta e'tirofga sazovor bo'lishini ta'kidlab o'tdi.